بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خياماتي كتالامات لا خصوص على بركان درس مزدا عمي تامس دجال نقل ديان إيش لردن يعني بتسا ومدينة مدينة أهل dajjolni madinaning oldiga kelib turganligini ko'rib turadilar dajjol va u bilan birga bo'lganlar e ham kuzatib turadilar mana aytdik dajjol keladida bitta oyog'ini ana shu sabaha degan joyga qo'ygan paytda madinada yer titraydi munofiqlar va fosiqlar kofirlar madinani tashlab dajjol tomonga o'tib ketadilar shunda nabiy sollallohu alayhi vasallamdan sahih hadislarda keladi rasululloh sallallohu alayhi vassallam aytadilarki bir yigit dajjolni ro'parasiga chiqib boradi u odamlarning eng yaxshisi yoki yaxsh yaxiler, yaxshilaridandir deydi rasululloh sollallohu alayhi vasallam dadjolni oldiga kelgan paytda dajjol unga seni robbing ekanligimga menga guvohlik ber deydi haligi yigit sen rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizlarga xabar bergan dajjol ekanligingga guvohlik beraman deydi shunda mana shu holat ana shu davrgacha insonlarga biz o'qiyotgan mana shu ilmlar meros bo'lib yetib borishligiga bir dalil bo'ladi dajjol uni fitnaga solib yonidagi kishilarga aytadiki agar men buni hozir o'ldirib qaytadan tiriltirib bersam meni sizlarning robbingiz ekanligimga shubha qilasizlarmi deydi atrofidagi kofirlar yo'q agar sen buni o'ldirib tiltiradigan bo'lsang seni robligingga shubha qilmaymiz deydi shunda yigitni ushlab turadi yerga yotkizib urdiradi ya'ni kaltaklashadida meni robbim deysan deganda yigit rad javobini beradi shunda Dajjal buyuradi yigitni yerga o'tkazib, boshidan arra solib ikkiga bo'lib tashlashadi ikkiga bo'lingan jasadini ikki kchakkiga qo'yib o'rtasidan Dajjal shunda yurib o'tadi yurib o'tadida butun musulmonlar ham bu narsani kofirlar ham kuzatib turadi dajjol bu ikki qismning o'rtasidan o'tib bo'lganidan keyin tur o'rningdan deb buyuradi shunda bir ajib bir holat yuz beradiki ana vu ikkiga bo'lingan qismlar harakatlanib biri ikkinchisiga yopishib yigit tirik holatda tika turadi shunda yigitga qarab turib meni robbim deb ayt deydi yigit aytadiki seni dajjol ekanligingga yanada iymonim ziyoda bo'ldi ey insonlar bu bizlarga rasululloh sollallohu alayhi vassallam xabar bergan dajjoldir endi u mendan keyin hech kimni o'ldirishlikka va tiritirishlikka qodir bo'lmaydi deydi shunda dajjol uni o'ldirmoqchi bo'lib qo'lidagi qilichi bilan bo'yniga urganida nabiy vasallam aytadilar Alloh uni bo'ynini misdan qilib qo'yadi ya'ni qilichni har qancha urmasin qilich u yigitni bo'yniga o'tmaydi dajjol mana shu joyda nomid bo'ladi shomga qaytib ketadi mana shu vaqtda qiyomatning eng katta alomatlaridan ajiblaridan iso masih alayhissalomning osmondan tushib kelishligi boshlanadi alloh taolo qur'oni karimda iso alayhissalom haqida aytadi nasroniylar isoni na, yahudiylar o'ldirdi deyishadi lekin iso alayhissalom o'lgan emasuholbuki ular uni o'ldirganlari ham osganlari ham yo'q faqat ular uchun boshqa birov isoga o'xshatib qo'yildi xolos ya'ni iso alayhisolamni tutishlik uchun askarlar kelgan paytda iso alayhisolamni alloh taolo osmonga ko'targan bo'ladi va mana shu 12 ta havoriysini ichidan eng yoshi o'zini ixtiyori bilan 3 marta men deb chiqqan paytda iso alayhissalomni shakliga o'tib qoladi mana iso alayhisolam qissasida eshitganmiz iso alayhisolam osmonga ko'tariladigan kunda o'zini o'n ikkita havoriysini oldiga g'usl qilgan holatda chiqadi ya'ni chiqqan paytda sochlaridan suv tomchilari tomib turadi ularga qarab turib kiminglar xohlaysizlar meni shaklimga o'xshab qolishligini va meni o'rnimga olib chiqib o'ldirishliklarini yana bitta odam men desa menga o'xshab qoladida meni o'rnimga olib chiqib o'ldiradi ular deydi shunda mana shu o'n ikkita kishidan eng yoshi chiqib men deydi yo'q deb o'tkazadi kim deb so'raganda uch marta so'raganda yani ham shu yigit turadi shunda ha sen deyishligi bilan iso alayhissalomni shakli unga o'tadi iso alayhisalom sahih hadislarda keladi osmonga ko'tarilib ketganidan keyin askarlar kiradida isoga o'xshagan yigitni olib chiqib ketib osib o'ldirishadi va ular biz isoni o'ldirdik xochga ildik deydilar alloh taolo aytadiki holbuki ular uni o'ldirganlari ham osganlari ham yo'q faqat ular uchun boshqa birov isoga o'xshatib qo'yildi xolos albatta iso haqida talashib tortishgan kimsalar uning o'ldirilgani o'ldirilmagani haqida shubhada qolganlar u haqida faqat gumonga boradilar xolos uni o'ldirmaganlari aniqdir bal rofahulloh balki alloh uni o'zining huzuriga ko'targandir olloh qudrat va hikmat egasi bo'lgan zot hali ham hal, nasroniylarda mana shu gumon bor isoni o'n ikkita havorisi bo'lsa ular kirgan paytda o'n ikkita odamni bittasi isoga aylanib qoldi shakl suratiga isoning suratiga kirib qoldi o'n bitta qoldi agar bu o'n bittasi bu haqiqiy iso bo'lsa 12 ikkinchi havori qani deyiladi ya'ni ular isoni aniq o'ldirmaganligiga o'zlari ham ishonadi shubhada ekanligini o'zlari ham biladi alloh taolo quyidai yotda o'ldirgani ham yo'q xochga ham yilgani yo'q deydi iso alayhissalom tirik alloh taoloning huzurida mana shu alomatlar zohir bo'lgan paytda albatta bu tushadi siz bilan bizning e'tiqodimizni bir qismi bu bunda shubha qilib bo'lmaydi alloh taolo iso haqida aytadi albatta iso qiyomat soati haqidagi bilim alomatdir bazi sizlar u soat haqida hargiz shubha shak qilmangiz zuhru surasi oltmish birinchi oyat boshqa oyatda olloh taolo aytadihar bir ahli kitob o'limi oldidan unga ya'ni isoga albatta iymon keltirur qiyomat kunida esa u bularning zarariga guvoh bo'lur demak iso alayhissalomni tushligi haqida shubha qilib bo'lmaydi shubha qilgan odam mana shu oyatlar haqida shubha qilayotgan bo'ladi iymondan ajrab qoladi iso alayhissalom tushligi haq alloh taoloning sarih oyatlari bilan sabit bo'lgan Dajjal shomga qarab ketdi sahih hadislarda keltiriladi fitna avj olib turgan paytida Dajjalning fitnasi avj olib turgan paytda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar damashqdagi masjidning sharqiy tomonidagi oq minora oldiga iso ibn Maryam tushadi Dajjal yer yuzi bo'lib aylanib yurar ekan so'ngra musulmonlar damashqda qolgan musulmonlar va ba'zi rivoyatlarda mana imomi Mahdi boshchiligidagi musulmonlar damashqqa to'planib qo'rg'onlarga berkinib Dajjalga qarshi urushlikka tayyorgarlik ko'rib turishadi Dajjal madinadan qaytib damashqqa boradi shu imom mahdiy boshchiligidagi rivoyatlarga ko'ra musulmonlar yashirinib turgan qo'rg'onga o'zini askari bilan kelib urushlikka turadi musulmonlar tong otganda dajjol va uni yordamchi bo'lgan yahudiylari bilan jang qilamiz deb taylanib turar kanlar kechasi takbir aytib qolinadi shunda ular shunday qaraganlarida osmondan iso alayhissalom tushib ke'rayotganligini ko'rishadi naby sollloh alayhi vasallam iso alayhissalom tushshigini tasvirlab shunday aytadilar men va iso oramizda nabiy bo'lmaydi u albatta tushguvchidir uni ko'rsangiz taniysiz o'rta bo'ylik oq qizil yuzlik ikki ko'ylak kiygan holda boshi ho'l bo'lmasa ham sochlaridan suv tomgandek tushib keladi ya'ni daqiq vasf, nozik joylargacha turib beryapti qachon tushadi musulmonlar damashqdagi hollarida mana aytdik hadisda Dajjal bilan birga Yahudilardan 70 mingtasi ergashadi deb aytdik Bular mana shunday jangga tayyorgarlik ko'rib turgan paytda osmondan tushib keladi Biz sahih hadislarda keladi ular saf tortib tayyorgarlik ko'rib turgan paytda bomdod namozi vaqtida takbir aytiladi ularning imomi eng yaxshisi bo'ladi mana Mahdi deb aytgan bo'ldik qiyomat qoyim bo'lgunicha ummatimdan bir toifasi haqda turib iso ibn maryam tushgunicha jang qiladilar ularning imomi tushganidan keyin isoga keling bizga namozga o'ting deydi ya'ni iso alayhisalom damashqdagi katta masjidni sharqiy minorasini oldiga ikkita farishtaning qanotiga qo'lini qo'ygan holatda tushib keladi iso alayhisalomga imomga ge, o'ting deganlarida iso yo'q siz bir birlaringizga amirsizlar Allohning bu ummatga bergan ikromi deydi ya'ni iso alayhisalom payg'ambar bo'lgan ruhulloh bo'lgan iso alayhisalom musulmonlarni imomini orqasidan ma'mun bo'lib namoz o'qiydi bu Alloh taolo ummat-i muhammadga bergan fazildir nabiy solalayhi vassallom iso haqida aytadilar uning hidi xushbo'y bo'ladi uning xidini hidlagan har bir kofir o'ladi uning hidi ko'zi yetganchalik masofaga yetib boradi dajjol va kofirlar iso alayhissalomni osmondan tushib kelayotganini ko'rganlarida orqalariga qarab qochib qoladilar iso ibn Maryam dajjolni quvib lut shahri oldiga borganda yetib boradi ba'zi rivoyatlarda Baytul Maqdisdagi lut degan eshigini oldida deb aytilgan Allohning dushmani isoni ko'rishligi bilan xuddi tuz erigandek erishdi boshlaydi rasululloh aytadilar agar iso uni o'ldirmasdan tek qo'yganida erib o'lib ketardi lekin iso nayzani oladida erib bo'lguncha uni tanasiga urib qonlar chiqaradi mana shu bilan u o'ladi nabiy solllohu alayhi vasallam aytadilar so'ngra iso aytadi olloh o'lmaydi lekin bu o'ldi nima degani de edi men ollohman deb davo qilar edi bu so'ngra bu, bu fitna tugagandan keyin dajjol fitnasini iso alayhissalom nihoyasiga yetkazganidan keyin mana shu fitnaga uchrab sobit turgan mo'minlarga ro'bara bo'lib bu fitnaga uchragan kishilarning yuzlarini silaydi ularga taskin beradi va ularning jannati ekanligini jannatdagi darajalar haqida gapirib beradi dajol fitnasi sobit turganlarga jannat bor iso alayhissalom yer yuzini hukm qilishlikni o'zini qo'liga oladi imomi buxoriy va muslim sahihlarda keltirgan hadisda rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilar jonim qo'lida bo'lgan zotga qasamki iso ibn maryam sizning huzuringizga odil hakam bo'lib tushadi endi qiladigan ishlari Xochni sindiradi ya'ni nasroniylik belgisi tugaydi ya'ni krestni yo'q qiladi to'ng'izni o'ldiradi dajjolni o'ldiradi hamda jizyani bekor qiladi mana shu to'rtta ish iso alayhissalom qiladigan ishlar ya'ni jizya berib islom yurtida boshqa dinda yashagan kishilar jizya berib zimmiylar deyiladi yashagan lekin iso alayhissalom tushgandan keyin islomdan boshqa dinni yer yuzida qo'ymaydi deb aytadi nabiy alayhi vasallam solllayhisalom meni ummatimdan ikki toifa bandani ikki toifa kishini alloh taolo dozoqdan saqladi ularning birincisi hindga g'azov qilgan jamoani ya'ni muhammad ibn al qosim ismli kishi 18 yoshli yigit Xindni birinchi marta fath qilgan amir bo'ladi mana shu kishilarni mana shu hindga g'azov qilgan kishilarni alloh taolo jahannamga yuzlarini harom qiladi hamda iso ibn maryam bilan yajuj majuz qissasida sobit turgan kishilarni nabiy sollallohu alayhi vasallam. iso alayhissalom mana shunday bir ishlarni qilib turgan paytda ana shu qiyomatning yana bir dahshatli alomatlaridan keyingisi zohir bo'ladi mana aytganmiz qiyomatning mayda kichik alomatlarini birini ikkinchisiga bog'liq joyi yo'q orada yillar o'tadi bir ikkinchi hari bog'liq bo'lmaydi lekin oxir zamonning katta alomatlari birinchisi zohir bo'lishligi bilan undan keyin payda pay keyingilari bostirib keladi va keyingi kelayotgan fitna birinchisidan ko'ra kattaroq bo'ladi iso alayhissalom mana shu ishlarni qiladi Xochni sindiradi dajjonni o'ldiradi to'ng'izni o'ldiradi hamda jizyani bekor qiladi odamlarni orasida yaxshilik ziyoda bo'ladi mana shunday bir chiroyli holatda hayot davom etib ketayotgan paytda juda bir xatarli ishlarning biri boshlanadi iso alayhissalomga shunday vahiy keladi ularni yengishga hech kimning quvvati yetmaydigan bir qavmni Alloh yuborganligi haqida iso ibn maryamga ke vahiy keladi ya'ni shunday bir qavm yuborildi insonlarni ustigaki bularni yengishlikka hech kimni toqati yetmaydi bu yajuj va Ma'juj bo'ladi Dajjal vaqtida iso alayhissalom keldi iso alayhissalom vaqtida yajuj va majuj keldi. alloh taolo iso alayhissalomga meni bandalarimni toqqa olib chiqib ket deb buyuradi chunki bu shunday fitna bo'ladiki insonlar ularni ro'parasida turishlikka jang qilishlikka toqatlari bo'lmaydi iso mo'minlarni toqqa chiqib ketishlariga buyurldi olib chiqib ketadi hamda dengiz to'lqinlaridek yaju majudan iborat to'lqinlar bostirib keladi imom ahmad nasoiy sunalarida rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar meni ummatimdan ikki jamoani olloh do'zaxdan saqladi hindga g'azot qiladigan jamoani hamda iso ibn maryam bilan birga bo'ladigan jamoani ya'ni mana shu ikkita jamoat jannatiyligi payg'ambarimiz tomonidan bashorati berildi so'ngra yajuj va ma'juj yuboriladi ular kimlar ular odammi yoki bir boshqa toifami ular odam odam alayhissalom zurriyotidan inshaalloh keyingi darsda batafsil ular haqida gaplashgan bo'lamiz qur'ondagi Kahf surasida yerni fath qilib egallagan solih podshoh Zulqarnayn haqida Alloh taolo bayon qilib aytadiki Hatta balagha bayna min qavman, la yafqahuna qawla. zulqarnay tog ketayotib ikki tog' o'rtasiga yetib olgach u tog'lar ortida biron gapni anglay olmaydigan qavmni uchratdi ya'ni dunyoni fath qilib zulqarnay ketib borar ekan ikki tog'ni o'rtasiga o'tgan paytda bir qabilaga ro'bara bo'ldi bu qabila mana la yakadu, la yakadu qawla. Bir so'zni anglay olmaydigan qavm Mufassirlar aytadi bu qavm shunaqa bir ajib bir lug'atda ajib bir tilda gaplashardiki zulqarnayn tushunmadi ularni tilini o'rtaga tarjimon kerak bo'ldi bir tarjimon olib kelishdi, zulqarnayn buni tilini tushunmadi u tarjimonning tilini tushungan yana bitta tarjimon olib kelindi xullas tarjimonga tarjimon tarjimonga tarjimon bo'lib o'rtada 30 ta odam tarjimonlik qilgandan keyin zulqarnayn ana shu qavmni gapini tushundi La qawla. bir qavmni tilini tushishik uchun bitta tarjimon yetadi chunki ma'ruf mashhur til bo'ladi bitta perevoдchi bo'ladi ish bitadi. lekin bu shunaqa bir til shunaqa bir qabila ediki ta perevodchik kerak bo'ldi ular aytishdi bular ey Zulqarnayn, shak shubhasiz shu şu tog'lar ortidan chiquvchi yajuj majuj qabilalari yer yuzida buzg'unchilik qiluvchilardir ya'ni odam mana shu chiqadigan joyi ikkita tog'ni orasi bo'ladi kofir fojir qotil bir xalq o'zlarini yerlaridan shu mintaqaga chiqib kelsalar odamlarni o'ldirib nomusiga tegib yo'llarni to'sib mol mulkini talab hamma yoqqa fasodga to'ldirib yana o'zlarini yerlariga ye qaytib ketadilar odamlar ulardan bezor bo'lganligidan zulqarnayga shikoyat qilishyapti Ularda chiqadigan joyi bitta joy mana shu ikkita tog'ning oralig'i mana shu joygar biror bir to'siq qilib bersang senga bir xizmat haqi beramiz naj'alulaka kharjan ala baynana va va sadda. Biz ey zulqarnay ya'ni qavm aytyapti bizlar senga bir miqdor to'lov to'lasak sen biz bilan ularning o'rtasidan bir sat bir tog'on qurib berurmasan ya'ni xizmat haqingni beraylik o'rtaga bir tog'on qurib ber zulqarnayn bu yerlarga nima uchun kelganligini bayon qilib aytadi qola aytadilzulqarnay aytdi parvardigorim menga ato etgan saltanat sizlar beradigan moli dunyodan yaxshiroqdir ya'ni men bu yerga dunyo talab qilib kelganim yo'q tavhidni yoyish uchun kelganman solih podsho deyishini sababi mana keyingi oyatlarda zulqa ularga zolim bo'lgan kimsani albatta azoblagaymiz so'ngra parvardigoriga qaytarilgach u zot uni yanada dahshatli də azob bilan azoblar endi iymon keltirib yaxshi amallar qilgan zotga kelsak uning uchun go'zal oqibat jannat mukofot bo'lur biz ham unga ishimizdan oson yengillanib berurmiz ya'ni bu kishining maqsadi mo'minlarga kofirlarni yengishligida yordam berar dunyo quvgan, dunyoni fath qilib o'zini ostiga, qo'l ostiga birlashlik maqsadi bo'lgan emas bu kishidi ularni talabiga zulqanda nima deb javob berdi? makkanni fihi robbi khayr fa'inuni aj'al baynakum radma. Bas sizlar menga mol va dunyo bilan emas balki quvvat bilan yordam beringlar men sizlar bilan ularning o'rtasiga bir devor bino qilay alloh taolo u kishiga barcha ilmni va quvvat sabablarini bergan edi temirmidi ishlab chiqarishmida, qandaydir korxonalarmidi nimaiki bo'lsa o'sha şey davrda zulqarnaynga berilgan edi kuch quvvatni hamma sababi bor edi endi yani zulqarnayn mana shu sabablarga yana eng asosiy sababni qo'shgan edi allohga bo'lgan tavakkulni hech qachon inson quvvatiga ilmiga boyligiga tanish bilishiga suyanmasligi kerak bu narsalar faqat sabab Allohga tavakkul qilish kerak Zulqarnayn u odamlarga Allohga tavakkul qilishlikni o'rgatdi Atuni zubar al hadid. Sizlar menga temir parchalarini keltiringlar ularda bor bo'lgan hamma temirni mana shu ikkita tog'ning o'rtasiga ikki chekkasiga yog'och qilib o'rtasiga tashlashdi mana shu ikkala tog'ni o'rtasi ko'miladigan darajada temir yig'ildi sizlar menga temir parchalarni keltiringlar to temir parchalari ikkala tog' bilan barobar bo'lgach zulqarnayn bosqonlar bilan dam olinglar dedi ya'ni o't yoqinglar dedi bas qachon u temir tersaklar qizdirilib o't qilgach eritgach dedi menga eritilgan mis ham keltiringlar uni temir parchalarning ustidan quyvurman ya'ni ana shut temirni qizitib eritib ikkita tog'ni o'rtasini to'sib tashlagandan keyin temir bilan ustiga eritilgan misni quydi ya'ni yana ham mustahkamroq bo'lishi uchun yana ham bir chidamli bo'lishi uchun Fa an mastata'u lahu endi dajjol yajuj majujlar o'sha tog'ning orqasidan chiqib kelishlikda endi ular u to'siq ustiga chiqishga ham uni teshib o'tishga ham qodir emaslar ana shu qiyomat soati yaqin bo'lib taqdir qilingan vaqtgacha Ya'juj va majuj qabilalari shu devorni teshishlikka har kuni harakat qiladi rivoyatlarda keladi har kuni teshishadi ozgina teshib ochiladi devor deyarli o'tib ketadigan holatga kelib ertaga teshib chiqamiz deb kelgunga qadar ertasi kuni dam olishib qaytib kelguncha alloh taolo qudrati bilan devorni asl holatiga qaytarib qo'yadi rivoyatlarda keladi har kuni kavlaydida endi teshishga yaqin bo'lgan paytda ularni boshlig'i ketdik ertaga teshib chiqamiz qaytadi qaytib kelsa yana devor boygi holatda ba'zi rivoyatlarda inshaalloh deb qo'yar ekan oxirida ertaga teshib chiqamiz inshaalloh deb shunda ana shu holatda qoladi va teshib chiqadi ular deydi Birodalar, ular bor ular bor nabiy sollallohu alayhi vasallam zamonlarida bir kishi kelib ana shu zulqarnayning saddini devorini ko'rganligini aytadi ib karda keltiriladi sifatlab ber deganida falon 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 sifatni o'sha saddi iskandariy boladi deb aytadi ana shu zulqarnayning urgan devori deb aytadi bu bor hali ham kavlashyapti birodarlar kunlarni birda nabiy sallallohu alayhi vasallam cho'chob uyg'onib ketadilarda arablarning holiga voy bo'lsin zulqarnayning devori mana shuncha teshaldi deb ko'rsatadi bir ming to'rt yuz yil burungi endi devor kutdi ish bitgandan keyin bu parvardigorim tomonidan bo'lgan bir marhamatdir mana men qilib qo'ydim ya'ni insonda boladi bo'ladiku ba'zida bir ish qilib qo'yib qo'yibturi bunday haligi ko'rib qo'yinglar mana deganda zulqarnay soliq kishi ekanligini ko'ringki bu parvardigorim tomonidan bo'lgan bir marhamatdir endi qachon parvardigorim yajuj va Ma'juj chiqadi deb va'da qilgan kılgen, vaqt kelganida ya'ni qiyomat qoyim bo'lishi yaqin qolganida o'zi u to'sqinni tep tekis qilib qo'yaur parvardigorimning va'dasi haqdir Allohning va'dasi haq bir kun keladi u to'siq teshiladi yajuj va majuj yer yuziga bosilib chiqib keladi ana shu chiqib kelgan kunda nima bo'ladi u kunda qiyomatda odamlarning odamlarni bir birlariga aralash aralash quralash qilib tashladik surt chalingach ularning barchalarini to'pladik ya'ni yajuj Majuj chiqqandan keyin ularning adadi shunday ko'p bo'ladiki xuddi dengizning suvi birini ustidan ikkinchisi oxlab kelgandek birini ustidan ikkinchisi oxlab to'lqindek bostirib keladi insoniyatni haloq qiladi yer yuzini to'laligicha o'zlarining hukmronligiga oladi mana shu paytda alloh taolaning yana bir mo'jizasi sodir bo'ladi Inshaalloh bu haqida ertaga bo'ladigan suhbatimizni davom Aqulu qawli etkazamizlohi <laughs> va barakatuh